Videopresslarni samon bug'doy samon presslar narxini bilamiz, ya'ni 21 samondan. Etrafda mana bida 27 samondan. Arzon bo'lib qoldi o'tgan haftaga qaraganda bu hafta. Mana bu tarafda ham bidalar mana telefon nomerini yozib qo'yamiz agar xaridorlar bo'lsa. Bemalol telefon qila olasizlar. Bos, bos. Bosamiz. Tejimsiz? Ha, yaxshi, rahmat. Mana bidalar. Bo'ldi, abi, nomerini yozib qo'yamiz. Mana bida mana. Tarif qancha ekan? Mani ko'rsating. Sizni ko'rsatmayman. Tarif qancha? Tarif 8 so'mdan 15 so'mgacha. 8 dan 15. Qancha? Handalar. Handalar 3 ta so'mdan 10 so'mgacha. O'rilib qoldi. Bir hafta mana. Qolsa bitdi. Qanchalar bular? Qaysi biri? Mana shu. Bu 650 arzon. Bunisi chi? 550. Bu tarafta yana bitdi. Bu 28 so'mda. Tarif qancha ekan aka? Tarif 4, 5, 6 har xil. Qancha? 3 ta 10 ham bor, 3 ta 10 ga ham bor. Bo'ldi. Mayda 3 ta 10.